Assalomu alaykum. Barcha bizni YouTube kanalimizda kuzatib turganlarga Xudo xolasa bugun 1-dekabr. Soatimiz 18:50 bo'lyapti. Xudo xolasa kech bo'lishiga qaramasdan universal darabilkanamiz hamda ekonom pechkalarimizni dastavka olib chiqarish jarayonidamiz. Xudo xolasa. Ekonom pechkalarimiz qalin uchlik lista bo'lgan. Taylarda kattagina kuldonlari bor. Bu kraskali varianti, bu kraskasi varianti. Narxlari ko'sa ham bir xil, 1 200 000, joyidan kelib olganlarga 9 000 so'm. Kraskali varianti ham, kraskasi varianti ham qalin uchlik lista bo'lgan. Universal darabilkalarimiz 6,5 ko'ladi, 3,5 оборот mis отмотка lik bo'lgan. Narxlari 3,5 million so'm, заводской моховой, 20 tadan tishi bor. Oyoqlarida katta-katta g'ildiragi bor, orqalarida to'k ko'rsatadigan datchiki, автозащита lar, ochilib yopishlari крючок lik. Xudo xohlasa доставка larni chiroyli qilib yetkazib beramiz. Apparatlarimiz borgan kundan boshlab bir oy garantiyasi bo'ladi. Muammosi bo'lsa, almashtirib beriladi. Bemalol aloqa chiqarasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumanida.